Sifatli muammolar do'stlari xodimlari, hozirgina Mashal hamda Qo'qon 1912 jamoalar o'rtasida uchrashuv yakunlandi. Ushbu uchrashuvdan so'ng matbuot anjumanining birinchi qismida mehmonlar jamoasi bosh murabbiyi Bahrom aka Haydarov ishtirok etyapti. Marhamat Bahrom aka, bugungi uchrashuv haqida o'zingizning fikrlaringizni bildirsangiz. Uchrashuv haqida gapiradigan bo'lsak, bugungi uchrashuv haqida juda teng kurashlar ostida o'ylayman. Ikkala jamoa ham ob-havo sharoiti og'irligiga qaramasdan, issiqlik qaramasdan, mashallam Qo'qon ham tarkibida tushgan futbolchilar bor hujum jahdini berib o'ynashdi. Teng o'yin bo'ldi, shu bitta gol ketdi. Ularda ham vaziyatlar bo'ldi, gol momentlar bo'ldi. Lekin shu biz yarimdagi moment deydi, mana shuni ko'rsatib ketganimiz hisobiga g'alaba qozondik. Atak ko'proq alinechayni o'ynatib ketgan edi. Bu o'yin haqida. O'sha bo'ladigan bo'lsak, bugun g'alaba qozondik. Shu omadimiz kelib, Xudoga shukr, barcha ishqibozlarni mana kelib qo'llab-quvvatlab turgan ishqibozlarni, rahbariyatimizni, butun jamoamizni, futbolchilarimizni ayniqsa bu g'alaba bilan tabriklayman. Hamma qilayotgan mehnatlar samarasini beryapti deb o'ylayman. Bundan buyog'iga bo'shashishimiz kerakda. Sizlar bilasizlar, juda ortda qolib ketdik. Liderlik komandalarida shuning uchun yetib olishga harakat qilishimiz kerak. Oldimizda katta vazifa turibdi. O'ylaymanki, shunaqa mehnat qilib, shunaqa darajada o'ynab yursak, maqsadimizga erishamiz. Marhamat, agar kimda savollar bo'ladi. Bahrom aka, o'sha klub murabbiyi sifatida yaqinda tayinlandingiz, bosh murabbiy sifatida. Rahbariyat oldingizga maqsadlar o'zgardimi? Qanday talablar qo'ydi? Yo'q, mana biz agar bilsalar ham, birinchi kunda ham trenerlik shtabida ishlaganman. Ozgina birinchi kun oxirida o'sha 2-3 kun yuvdashni bo'lgandan keyin, plus ozgina o'zgarish bo'ldi xolos. Hech qanaqa bu trenerlik shtabida mani bosh murabbiy qilib tayinlashdi, katta rahmat. Lekin man nomimda ishlagan Husin Nizomiddinov jamoa tarkibida birgamiz, xudo xohlasa. Hech qanaqa maqsad o'zgargani yo'q, yangilik kiritilgani yo'q. Faqat o'sha ozgina shu muammolar bo'lgan o'yinimizda o'shalarni boshqatdan ko'rib chiqib, har bir murabbiy ham adashadi, misol uchun o'yinchilarni yangi o'yinchilar chaqirdik, mana Xudoga shukr, Usilina bo'ldi. Yaxshi o'yinchilar keldi, natijasini beryapti. O'ylaymanki, bundan buyog'iga ham shu yangi chaqirgan o'yinchilarimiz va birinchi kundagi o'yinchilarimiz borini berishib, shu obshina, rahbariyat, alishiklar, trenerlik shtab, futbolchilar hammamiz mana shunaqa yutuqlarga erishamiz deb o'ylayman. Muhsin Nizomiddinov hozir murabbiylar shtabida qolganmi? Aynan qanday nimada o'rinda? Muhsin Nizomiddinov rahbariyatga o'tdi. Shu lavozimni, shu sportivni direktor lavozimiga o'tgan. U hali bilan birga biz bilamanki, maqsadga erish uchun birga yonma-yon turib ishlaymiz. Qo'qon sardori Xorazmga o'tdi, Bobur Akbarov. Sardorni ketishiga sabab nima bo'ldi? Yo, rahbariyat o'zi xohladi. Yo'q, endi bu futbol bu, biz ham qachondir futbolchi bo'lganmiz, mana shunaqa vaziyatlar bo'lgan. Bu o'ylaymanki, bu tabiiy hodisa dedim, nima deydi? Har bir jamoada bo'ladi, bu har bir futbolchining hayotida bo'ladi. Shu nima deydi? Bobur bizga juda katta yordam beryapti, lekin biz shuna qarorga keldikki, shu boshqa nima deydi, sentralizatsiya bo'lib, shu yoshroq o'ynashga qaror qildik. Bu oddiy futbolning protsessi. Jamoaga qo'shilgan yangi futbolchilar haqida nima deya olasiz? Endi o'zingiz ko'rdingiz bugun mana Husnul G'afurov chiqdi, Shota Vazava, Kondratyuk, Poyon. Birontasini bugun bir yarim kuch bilan o'ynadi yoki bir o'yinimizda nima deydilar, pasayish turibdi degan xulosa yo'q. Ko'rib chiqaramiz, ham qilamiz, xatolar ham bor ularda, lekin usulini qilishdi. O'ylaymanki, to'g'ri tanladik ularni. Endi adashmadik deb o'ylayman. Bu endi bitta o'yindan xulosa chiqarish qiyin. Hali oldindan 13 ta o'yinimiz bor. O'ylaymanki, ular hali bizga ko'p yordam beradi, chunki hali formaga tushgan yo'q, sinov futbol kadrat yurgan. O'ylaymanki, yaxshi o'ynashadi va juda ko'p foyda keltirishadi.
Rahmat. Rahmat sizga.